Assalomu alaykum qadrli jigarlar. Xudo xohlasa bitta kichkinagina tom mayishchamiz bor edi, o'shani tayyorladik. Xudo xohlasa bugun montajni qilib qolgan videolarni tashlashga harakat qilamiz. Murojaat uchun aloqaga chiqaverasizlar: 94lik 456 50 05, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hamma mahsulot o'zimizdan bo'ladi. Har xil variantlari bor. Baquvvat bo'ladi, qimmatroq bo'ladi. Xullas, kelishamiz. Har qanday yo'l bilan kelishsak bo'ladi. Hamma mahsulot o'zimizdan bo'ladi, faqat sizdan yotoq joy, питание, oziq ovqat bersangiz bo'ldi. Mana shu holatda tayyor bo'lyapti. Tayyor 9 metr. 9 metrga tayyor. Bir tarafi 6 metr, bir tarafi 3 metr. Holatni ko'raverasizlar, chiroyli qilib yurakdan chiqarib qilinyapti. Ham ustalar ham o'zimiz, materiallar ham o'zimizdan bo'lib, hammasi chiroyli qilib bo'ladi.